Oğlum, ahmak bilen dost buluştan saklan. O senge fayda kılıçını istep zarar keltiradi. Nokas bilen dost buluştan saklan. Zira o senge en kerekli onda yordamını bermeydi. Kocat. Yomonlik qiluvchilar bilan ham do'st bo'lishdan saqlan. Zero u seni arzimagan narsa uchun sotib ketadi. Yana yolg'on bilan do'st bo'lishdan saqlan. Zero u sarob kabidir. Uzoqni yaqin qilib ko'rsatadi. Yaqiningdagini uzoqlashtiradi senda. O'g'itlaringiz va nasihatlaringiz har doim hayolimda bo'ladi. Yo'limni oydin qiladi.